har kuni ko'rishamiz, har kuni birgamiz, ochiq gaplashamiz. 60-chi qismda o'lish kerak edi. Qizlar bilan yurardi. Meni ham juda mehrim tushib qolganmi? O'lisinsin, nima san uradi. Endi bu har bir erkak kishi gapini o'ylab gapirishi kerak. Meni aldan. Hayotda unaqa boy bo'lamasman. Sevgi menimcha yo'q narsa. Turmush o'rtog'im topganimda ham birinchi shu narsani unga gapirsam kerak. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Bugun Davron Asqarov Instagramiga kelgan 10 ta qiziqarli savolga javob olish uchun Flora kafesiga keldik. Mana o'zlari. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Hozir eng qiziqtirgan, eng tanlab olingan 10 ta savoldan to'g'risincha 200 ta yaqin savol yig'ildi, o'shani 10 tasini tanlab oldik, ularga javob berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Qaysi o'tirsiz? Nima o'tirsiz? Qiziq bo'lgan narsamiz ko'rib o'tiramiz. Ketdi. Instagramdagi savollarga javob olamiz. Hozir. Hozir Dubay bay javob beraman dedingiz, okey. Shuddami? Shuddamasan, tashqarida olamiz, okey. Sovuqda, maza bo'ladi. Sovuq lekin. Bo'g'irada ketdi. Shu paytda olamiz. Shu payt hech kim yo'q edi. Assalomu alaykum. Assalom. Suvda ko'chada olishimiz shartmi? Savollardan qizib qolasiz. Ha, bo'pti. 40 ta yaqin savol keldi. O'shandan bir 5 ta, 10 ta savol. Biraz. Bor mu? Bor. Nasi başladık ki? Başladık. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum, Davra Asqarovni ashaddiy muxlislarim. Savollar yomg'irdan salomat chiqib olsangiz, keyin ovqatlanamiz xudo xolisi. Xo'p, birinchi savolimiz, o'z tayyormisiz? Tayyor. Bundan oldin intervyu berganmisiz yo'qmi bu joyga? Intervyu ofitsial intervyu bermagan. Hozir beradigan savollarimni faqat to'g'risini aldamasdan rostni aytishga va'da berib, keyin boshlaymiz. Yolg'on aralashtirmasdan. Xo'p. Birinchi beradigan savolimiz, endi sizni taniydigan, tanimaydiganlarga o'zingiz haqingizda ma'lumot, tug'ilgan yilingiz, tug'ilgan joyingiz. Hozir qayerda turasiz, qayerda tug'ilgansiz, aslida qayerliksiz? Avvalambor barcha kuzatuvchilarimga assalomu alaykum. Ben 1995 yılda Qo'qon shahrida tug'ilganman. Toshkentga ko'chib kelganimizga 14 yil bo'ldi. O'qishda Qo'qonda maktabda o'qiganman. Maktab kamida 4 ta maktabda o'qiganman. Ko'p maktab o'zgartirganman. Oxirgi maktab bitirgan maktabim 40-chi maktab bo'lgan, ixtisoslashtirilgan iqtisod yo'nalishida tugatganman. Keyin kollejga Toshkentga kirganman. Kollejda iqtisod, bank hisob kredit kollejiga kirganman. Bankskiyda hatto buxgalteriyada o'qiganman. Buxgalteriyani bitirib, keyin yana Qo'qonga Qo'qon davlat pedagogika institutiga kirganman, musiqa yo'nalishiga. U yerni 2017 yili bitirdim. Asl soham aktyor emas. Boshida fortepiano, keyin asl yo'nalishim bo'yicha institutda diplomim bo'yicha musiqa o'qituvchisi. Ya'ni xonanda. Xonanda o'zim tanlagan yo'l edi, lekin u yo'ldan bora olmadi. Endi hozir shunaqa bo'lib qoldi. Xo'p, oilangiz haqida qisqacha. Oilam otam, onam, ikkita ukam bor va bitta kenjatoy singlim bor. Birinchi farzand. Men katta farzand. Oilangizda Asqarovlar sulolasida san'atga aloqador insonlar bor. Asqarovlar dedi.
Bunga bitta ta'rif berib o'tib ketaman. Bizda ukam, singlim Asqarov, ota-onam Araqulov familiyasida bo'lishgan. Bizda san'atga aloqador inson oilamizda faqat bitta. Bu ham bo'lsa dadam. Dadamga san'at men bilmadim. Menimcha dadamlarga san'at bu ilohiy berilgan deb o'yladim. Chunki juda ham kichkina paytlarida, 7 yosh shunaqa paytlarida dodam bizda Qo'qonda opoqi deyishadi. Opoqim dadamga pianino podarka qilganlar. Pianinani o'zlari o'tirib o'zlari qanaqadir suluqlari juda ham kuchli bo'lgan, o'rganishgan. Shu bo'yi juda ham kichkina paytlaridan to'yga chiqib, 7-sinf paytlaridan to'yga chiqib marhum ustoz san'atkorimiz Sidiq Mahmudov bilan chiqardilar to'yga. Shunaqa bo'lib, menimcha meni qiziqishim shu otamni san'at yo'llariga bo'lgan bo'lsa kerak. Otam san'atda bo'lganliklari uchun men san'atga qiziqqanman. Endi Instagram kuzatuvchilaringizdan kelgan savollardan tanlab olingan 8 ta. Nolga kirishingiz, Qodirxonga kirishingiz haqidagi qara haqidagi ma'lumotlar, nima Qodirxondan oldingi ijro etgan rollaringiz haqidagi javob. Xo'p. Kinoga kirishim aslida birinchi kinoga kirishim Advokat serialida bo'lgan. Advokat seriali casting boshlangan paytda men Qo'qonda maktabda musiqa darsidan o'qituvchilik qilardim. Keyin otam telefon qilganlar menga, shunaqa casting bo'lyapti deyishgan. Advokat seriali bu yerda castingda qatnashib, bosh qahramonlardan birini o'ynaganman. Advokat bo'lib o'ynaganman. Afsuski 100 qismdan iborat serial 70 qismda tugatishga majbur bo'lganmiz, chunki bilmadim, xalq unaqa zo'r qabul qilmagan u serialni. Keyin qaynonamdan qarzim bor serialda o'ynaganman. Unda epizodga chaqirishgan, 5 ta epizodda qatnashib berganman. Va uchinchisi Qodirxon serial. Ko'pchilik sizni mashhur qilgan Qodirxon seriali. Xudoga shukr, shu serialdagi hamma jamoadoshlarim, shu serialda qatnashib hissasi qo'shilgan hammaga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki bu serialda meni xalq tanishiga mana shu insonlar sababchi. Kadr ortidagi insonlar ayniqsa Qodirxon seriali meni hayotimni bir parchasiga aylangan. Chunki u serialda mana adashmasam 2 yil bo'lib qoldi serialni boshlaganimizga. 2 yildan buyon mana shu insonlar bilan har kuni ko'rishamiz, har kuni birgamiz. Shu komandaga men rahmat aytmoqchiman. Kim sababchi bo'lgan bu serialga kirishimga? Bu serialga kirishimga avvalo otam, keyin ustozimiz Musoqon Nurmat, keyin Muslim Ali. Serialimiz rejissori. Uzun. Xo'p. Muslim Ali sababchi bo'lgan. Xo'sh, yana nimani aytsam? Davron obrazi ssenariyda ko'rsatilgan. Nima deydi yoki bu xalqqa yoqqani uchun shuna ommalashib ketdi bo'lsa? Davron ochiq gaplashamiz. Aslida bu obraz 60-chi qismda o'lishi kerak edi. Davron obrazi 60-chi qismda o'lishi kerak bo'lgan. Chunki u men ssenariyni boshida o'qiganimda bu odamni haqiqati ssenariyda ochib berilmagan. Men keyin Muslim Ali bilan iltimos qildim Muslim Aliga. Agar mana shunaqa men o'ylagandek haqiqatini ochib, birgalikda kelishib ishlasak deganmi? Shunda serialga ham foyda bo'ladi,
Ben özüm yaratıp durgan obraz, kahramanını özüme yaxşı tushunib olayman. Şu tariqa bu obrazı yaratışı başladık. Başladı juda qiynaldim. Çünkü judayam mana xarakterimga, mana özümün içki dünyamga teskari obraz. Doğru, bazı tarafta ağır basıq durma, lekin bu derecede. Çünkü o balanı seriyalini baştan kuzatıp durganlar bilishadi. Ko'p içerdi. Kızlar bilan yurardi. Otası qo'pol bo'lsa ham haromi deb chaqirardi. Juda ham qiyin, ichida dardi bor obrazni o'ynaganman. Lekin bu obrazda yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, shart. Bu obrazni yaratishimda menga eng katta ko'mak bergan bu ustozimiz rahmatli Mirza Azizov bo'ldilar. Mirza Azizov nima desam ekan? Bu inson kinoda meni otam bemehr bo'lganlari bilan hayotda juda ham mehrlari tushib qolganini, meni ham juda mehrim tushib qolganini. Har bitta ko'z qarashim, har bitta obrazni yaratib turganimda bilasizlar, kinoni boshlaganimizda karantin bo'lgan. Butun komanda bilan tog'ga chiqib, tog'da dachada syomka qilib turganimizda hammamiz bitta oila bo'lib ketganmiz. Ustoz meni quchoqlab o'tirib, rosa nasihat qilardi. Juda dardlari bor inson edilar. Shu inson sababli men bu obrazni shunaqa mukammal yaratdim deb o'ylayman. Chunki agar bu inson bo'lmaganda men u obrazdagi davronni ichki dunyosini bu darajada ochib bera olmagan. Ustozning har bitta gaplari haligacha quloqimda yangraydi. Har bitta o'ynab turgan, chunki men yomon rol o'ynaganim uchun ustoz aytardilar. Har bir rolingni, epizodingni boshlab turganingda Xudodan so'ra deydilar. Xudoga aytgan. Bu obrazni sen faqat yaxshilik uchun yaratyapman. Yaxshilikka xizmat qilsin, boshqalarga o'rnak bo'lsin deb yaratyapman deb duo qilgan deydilar. Çünkü ustozimiz juda ham ko'p yomon rollarni o'ynaganlar, butun xalq biladi. O'sha obrazlarida juda ham ko'p odamlar yomon ko'rib qolgandi. Çünkü ustozning tabiatini hech kim bilmagan, ichki dunyosini bilmagan. Ustoz bilan gaplashib o'tirgan odamlar o'zi juda ham yaxshi biladi. Ustoz shunaqa derdilar menga. Mana ustozning duolari, ustozning o'g'itlari qilgan nasihatlari, hamma gaplariga quloq solganimiz uchunmi shu paytgacha keldik. Agar hozir ustoz bo'lganlarida kinoyimizni reytingi bundan ham baland bo'lardi deb o'ylayman. Syomka kunlari boshlangan 40-chi kunga qarasak, ustozimiz Mirza Azizovni haromi deb chaqirishlari, tarsaki urishlari sizga hayotga ta'sir qilgan. Mana Qo'qonda dodam bilan buvim borlar. Boshida ustoz juda ham yomon ko'rib qolgandilar. Chunki mana o'sha urganlarida haromi deb chaqirganlarida telefon qilardilar. O'sha seriyadan keyin qo'li sinsin. Nimaysan uradi. Keyin shu bo'yi ustozning Instagram sahifasida ham juda ko'plar yomonlashdi. Lekin ustoz har bitta mashu obraz bo'lib turgan paytda, o'sha epizod bo'lib turgan paytda menga yetardilar. Men seni qancha yomon ko'rsatib, men qancha yomon bo'lib seni urganim sari muxlislaring seni yaxshi ko'radi, senga rahmi keladi derdilar. Shuning uchun ham ustoz epizodlarda meni ko'p urardi. Ustoz u o'zlari uchun qilmaganlar bu ishni. Ustoz meni uchun qilgan. Bemalol. Xo'p, davom etamiz. Keyingi savol. Ko'pchilik hayotda ham Davron Asqarovni jiddiy, juda og'ir bosiq deb o'ylaydi. Kinodagi Davron bilan hayotdagi Davronni o'xshash taraflari bormi?
hayotda kinodagi obrazdagi unaqa jiddiy odam emasman. Hamma kabi oddiy bo'laman. Lekin to'g'ri. Endi bu har bitta erkak kishi gapini o'ylab gapirishi kerak. Bir gap gapirishdan oldin yaxshilab o'ylab keyin gapiraman, buni so'roz. Lekin u darajada jiddiy emasman. Payti keladi jiddiyman. Payti keladi samimiyman. Lekin u obrazchalik emas. Instagram'daki kommentariyada bo'lgan Nora. Noraga keladigan bo'lsak, Nora juda ham mahoratli aktrisa, o'z ishining ustasi, talanti bor qiz. Aslida Nora birinchi sezon boshlanganda, birinchi faslda meni singlim go'zallik o'rniga chaqirilgan. Lekin u paytda Noraning sharoiti to'g'ri kelmagan, o'qishi bo'lgan, o'qishidan ruxsat berishmagan, o'ynolmagan. Taqdir taqozosi bilan mana ikkinchi faslda birga mana ayolimni rolida o'ynayapti. Nora haqida nima deya olaman? Nora juda ham mahoratli. Ishiga juda jiddiy qaraydi. Bu kinoda kirishimda bir narsani bundan oldingi savolga qaytib o'taman. Kinoga kirishimdan oldin kinoni boshlashimda agar men shu kino o'xshamasa deganman. San'atga qaytib kirmayman deganman. Bu kino meni yo hayot yo mamot deb kirganman. Chunki bundan oldin harakat qilganman, qo'shiqchilikda harakat qilganman, o'xshamagan. Kinoda ham harakat qilib ko'rdim. Advokat, qaynonamdan qarzim bor. Unda ham bunaqa ta'siri bo'lmadi. Keyin kirishimdan oldin yo shu kinoda o'xshaydi yoki da men san'atni tark etaman degan. Shuning uchun butun vujudim bilan bu obrazni o'ynaganman. Yosh chiqib turgan aktyorlar yoki da o'qimagan aktyorlar, masalan men u sohada o'qimagan, biroq shu sohada o'qimagan insonlarga, aktyorlikka qiziqgan insonlarga maslahatim, har bitta epizodni o'zlarini kelajagi deb o'ynash kerak. Ko'p odam bunga e'tibor bermaydi. Ustoz menga shunaqa derdilar. Har birta o'ynab turgan epizodingni juda ham shunaqa muhim qaraginki derdilar. Bu seni kelajagingni hal qiladi deyishgan. Menimcha shu sabab bo'lgan. Qo'qon serial davomida boshqa seriallardan taklif tushdimi va bu serialdan keyin gonorariy qanchalik ko'tarildi? Qodirxon seriali davomida ko'p kino seriallardan taklif tushdi. Juda ham ko'pi intervyulardan taklif tushdi. Shu paytgacha hech qaysi kanalga intervyu bermaganman. Kino seriallarga kelsak, birinchi bo'lib har doim uni gonoraridan oldingi o'rinda u kinoni ssenariysi turadi. Chunki to'g'ri, ko'p odam ssenariyga e'tibor bermaydi. Gonorariga qarab ish qiladi. Bu tirikchilik, buni to'g'ri tushunish kerak. Lekin men endi chiqqanim uchun men ko'proq ssenariyga e'tibor beraman. Chunki meni bu birinchi xalqqa tanitgan serialim bo'lsa, bundan keyin ham shunaqa saviyasi bor, yaxshi kinolarda o'ynamoqchiman. Saviyasi, ssenariysi muhim. O'zi hozirgi kunda qanchaga kelganda sir bo'lmasa? Uni ayta olmayman. Yo, lekin bu aniq narsa, Qodirxondan oldin meni gonorarim bo'lmagan. Qodirxon serialida birinchi fasl tugagungacha men pul olmaganman. Lekin ikkinchi faslda ustozimiz Musaxon Nurmatov, men unda ham men so'ramaganman.
o'zlari ikkinchi fasl boshidan sizga gonorar qilib beramiz deyishgan. Va qilib berishdi. Lekin undan oldin men gonorarim ham bo'lmagan. Chunki bu hammasi o'zimni qadrdonlarim. Bu serial meni nima desam bo'ladi? Bu serial meni oilamga aylanib qoldi. Bu yerda pul berishadimi, berishmaydimi menga qiziq emas. Menga ishlash yoqadi bu serial. Juda ham ko'p shunaqa savol bersan. Serialdan bo'sh paytimda dublyaj bilan shug'ullanaman. Dublyaj shu o'zimizning serialda ham biz ofisda dublyaj qilinadi. Otam dublyaj rejissyorlar. O'sha yerda birga ishlayman. Biznesga keladigan bo'lsak, u juda ham katta bizneslarim yo'q. Hayotda unaqa boy bo'lmasman. Lekin uni ayta olmayman. To'g'ri, hamma erkak kishida qanaqadir keltiradigan joyi bo'ladi. Bular keltiradigan joylari bor. Xudoga shukr. Xo'p, juda ham ommalashgan savol. Sevgan qizingiz bormi? Sevgan qizim yo'q. Sevgan qizingiz bo'lmasa, kelajakdagi turmush o'rtog'ingiz qaysi xislatlarga ega bo'lishini xohlar edingiz? Yana bitta qo'shimcha qilaman. Ochig'ini aytaman, men sevgiga ishonmayman. Chunki bilmadim nimaga. Mana boshimdan o'tgan voqealar sababli bo'lsa kerak. Sevgi menimcha yo'q narsa. O'rganib qolish bor, ko'ngil qo'yish bor. Bu aniq. Kimgadir ko'ngil tushib qoladi. Lekin sevgi faqat Allohga bo'ladi. Undan boshqasiniki yolg'on. Shu paytgacha yoshlik qilib harakat qildikmi? Shu narsaga yoshlik qilib ishonib qo'ydikmi? Lekin hammasi xato edi. Yo'q, hozir bunaqa desam bor-ku. Juda ham ko'p odamlar keyin yana ancha meni tinch qo'yishmaydi. Bu lekin bu serialda o'ynab turgan hayotimdagi voqealarni gapirmayapman. Serialdan oldingi aniq aytaman, institut paytimdagi voqealarni gapiryapman. Bu gapirayotgan gaplarimga o'sha payt sababchi. Oldingi voqealar sababchi. Hozirgi kunda gap so'zlamas. Ular qanchalik haqiqatga yaqin? Qarangchi, hamma bildi, hamma bildi. Ular haqiqatga yaqinligi yo'q. Chunki Nora bilan ham, Marjona bilan ikkalovligisi bilan ham haligacha yaxshi do'stmiz. Oramiz yaxshi. Juda ko'p odamlar menga kommentariyalarimga yozishadi, Marjona bilan urushib qolganmisiz, o'rtanglar nega yomon? Nima unaqa birga post qo'ymayapsizlar? Uni sababini hozir tushuntirib o'tmoqchiman. Men yonimga yangi obraz olib kirganimda Nora, Nora obrazini olib kirganimda uni xalqqa qabul qilishi juda ham qiyin bo'ldi. Shuning uchun men o'tmishni kamroq eslatishga harakat qildim. Chunki yangi obrazni olib kirishim uchun oldingi hayotni hayotimga aralashtirmasligim kerak. Shuning uchun ham postlar qo'ymay qo'ydim. Sezgan bo'lsanglar, Marjona ham postlar qo'ymay qo'ydi. Chunki uni ham yonida o'zini partnyori bor. U ham o'sha partnyoriga nima deydi? Poddershka bo'lishi uchun xalqqa tezroq tanitish uchun, tezroq xalqqa ko'nglidan joy olishi uchun bizani o'tmishni eslatmay qo'ydik. Chunki serialdagi obrazda bizni juda ham tan olish kerak, juda ham hayotiy narsalarni olib chiqqanmiz. Juda ham hayotiy. Menimcha shu sabab xalq shu narsaga juda ham qattiq ishonib qolgan. Lekin ishonib tugadiki, hamon shu
Hali geçen şu mavzu. Benimce bu mavzu tükemesi gerek. Muhimi kalbi pok bo'lsa. Eng yomon ko'rgan narsam yolg'on. Yolg'on gapirmasin. Inson bo'lsin, iymoni but bo'lsin. Demak, davron asqarov yolg'onlarni kechirmaydi. Yo'q. Bunga majbur bo'lgan paytlarda. Yo'q. Savolda bo'lajak turmush o'rtog'ingiz deyilgan. Ben oilamda birinchi o'rinda meni ota-onam turishadi. Meni turmush o'rtog'im mendan oldin ota-onamni hurmat qilsa, men turmush o'rtog'imni 10 barobar hurmat qilaman. Chunki meni qanaqa darajaga erishganimni eng katta sababchilari bular ota-onam. Meni shu yoshga to'ldirib, yegizib, ichirib, hech kimdan kam qilmasdan o'stirishdi. Shuning uchun ham men turmush o'rtog'imni ota-onamga mehribon bo'lishini xohlayman. Menimcha turmush o'rtog'imni topganimda ham birinchi shu narsani unga gapirsam kerak. Demak, siz o'zingizni sevib, yaxshi ko'rib, oila qurgandan ham ota-onangizni yoqtirib, ko'pchilikni onasi kelib topadi. Shu ustida oila qurishga majbur bo'lasiz. Xo'p. Bu mavzu yaqin-yaqingacha bizning uyda bo'lardi. Lekin yoqtirmasdan hayot qurib bo'lmaydi. Chunki ko'nglingizga yoqmagan inson bilan bir kun ham yashamaysiz. Yashash mumkin, chidab. Lekin u hayot bo'lmaydi. Mening fikrimcha odam yoqtirish kerak bo'ladi. Undan keyin sizga foyda bo'ladigan fikrlarga qaratsangiz. Bu har doim emas. Lekin ko'pchilik shunaqa. Ko'pchilik shunaqa deydi. Bir-biriga mehr tushib qoladi. Lekin u narsa har doim emas. Chunki men o'zim hayotda guvoh bo'lganlarim bor. Yoqtirmadimmi, yoqtirmaydi. Oxirigacha yoqtirmaydi. Ko'p oila shu sababli ajrashib ketyapti. Men shaxsan tanidigan insonlarim bor. Ular yoqtirmagan inson bilan turmush qurib, bir yostiqqa bosh qo'yib, har kuni birga yashash bu juda qiyin. Juda qiyin. Tasavvur qiling, o'z yoqtirmagan insoningiz bilan butun umr birga bo'lishingiz kerak. Shuning uchun meni maslahatim menimcha yoqtirib uylanish kerak. Siz yoqtirmagan insoningizni qaysi birini ko'proq ma'qullaysiz? Mani uyimdagilar har doim meni tushunib kelishgan. Har doim. Shuning uchun bu mavzuda meni ko'nglim to'q. Uyimdagilar men yoqtirmasam u insonni turib olishmaydi. Demak, uyimdagilarni hurmat qilsangiz, sizni ko'nglingiz olsa ham yoqtirmasak, baribir yoqtirmaysiz. Menda shunaqa. Bir baxtli. Siz uchun baxt qanday ko'rinishda bo'ladi va qanday insonlarni baxtli deb hisoblaysiz? Baxtni ko'rinishini bilmayman. Baxt endi qanaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin? Qanday insonlarni baxtli deb bilasiz? Bu narsani yoshligimdan o'ylayman. Mani nazarimda ojiz insonlar baxtli deb o'ylayman. Ya'ni qo'pol bo'lsa ham aytaman. Ko'zi ojiz. Oyoq-qo'li ishlamaydigan. Nega unaqa? Chunki u insonlar biror bir gunoh ish qilaman desa, oyoq-qo'li ishlamaydi. Gunohlarni ko'rmaydi.
ko'rmagani uchun qila olmaydi. Internet tarmoqlarida juda ham ko'p shunaqa insonlarning videolari tarqalyapti. Insonlar yaxshilik qilishyapti. Ularga Allohim dastiga baraka bersin o'sha insonlarni. O'sha yerlarda ko'ramanda har ko'rganimda shu insonlarni bilmadim men jannat insonlar deb aytaman. Chunki ular gunohkor emasdi. Dardi bor insonlar bizdan ko'ra ko'proq Allohni eslaydi. Shuning uchun ular baxtliroq deb o'ylayman. Balki ular hozir baxtliliklarini bilishmas, lekin bugun hammani boshida bor. Savol-javob payti kelganda ularning darajasi bizdan yuqori bo'ladi. Chunki bizdan ko'ra kam gunoh qilgan bo'lishadi. Shuning uchun ularni baxtli deb hisoblayman. Bu dunyoning baxtlari hammasi o'tkinchi. Qanday hislatli insonlarni ko'proq qadrlaysiz? İçi bilan tashqi bir xil insonlarni. İçi qanaqa bo'lsa, tashqarida ham xuddi shunaqa insonlarni qadrlayman. Muhimi birovni yuziga qarab aldamaydigan insonlar bo'lishi kerak. Yuzingga qarab gapirayotganda boshqa odam bo'ladi. Keyin sen yoningdan ketgandan keyin boshqacha inson bo'lib qolasan. Bunaqa insonlarni juda ko'p ko'rdim. Karyerangizdagi yangi rejalar va yangiliklar haqida o'tiramiz. Hozirgi paytda yangi proyekt bo'yicha ustida ish olib boryapmiz. Xudo xolasa tez orada sizlarga taqdim qilamiz. Keyin yangi qo'shiq chiqaryapman. Uni ham klipini olish jarayonidamiz. Xudo xolasa u ham yangi yilgacha sizlarga taqdim qilamiz deb o'ylayman. Xudo xolasa yaxshilab harakat qilsak, vaqtimiz bo'lsa, serialdan bo'shalsak, uni ham sizlarga taqdim qilamiz. Hozircha yangiliklar shular. Klip va bu proyekt YouTube'ga bo'ladi. Mani YouTube sahifamga bo'ladi. O'sha joyga yangi proyekt boshladik. Intervyuimiz so'ngida sizni kuzatayotgan kuzatuvchilaringiz va muxlislaringiz uchun meni fikrlar bildirish imkoniyati bor. Avvalo muxlislarim boringlarga shukr. Shunchalik bizani qo'llab-quvvatlab, shu darajaga kelishimizga o'zi aslida sizlar sababchisizlar. Menga bildirib turgan iliq fikringlar, barcha mulohaza, meni Instagramdagi direktimga ham juda ham ko'p iliq fikrlar bildirib yozasizlar. Sizlarga kattadan katta rahmat. Sizlar borsizlar, biz ham bormiz. Keyin menga tanqid bilan yomon o'sha meni qilib turgan ishlarimni tanqid qilib, yomon yozib, negativchilar topa olmayotgandim. Negativchilarga ham rahmat. Chunki sizlar bo'lmasanglar bizda o'sish bo'lmaydi. Sizlar tergab tursanglar, biz o'shani to'g'rilashga harakat qilamiz. Keyin serialimizni 3-chi fasli ham olinyapti. 3-chi fasliga ham harakat boshlaganmiz. Xudo xolasa 3-chi faslda ham sizlar kutgandek, xalq kutgandek natijani beramiz degan umiddamiz. Va bunga harakat qilyapmiz. Boringlarga shukr, sog' bo'linglar.